Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Mana bugun biz gazoblok seximizdan съёмка qilyapmiz. Namangan oblast, To'raqo'rg'on tumanidan gazobloklarimiz bor. Mana Chortoqqa bugun ham bir usta jo'natyapmiz. Mana biz ikki bo'ldik. Hozir keyingi zilga yuklaymiz. Mana kimga qancha ish kerak, gazoblok kerak bo'lsa, mana gazobloklarimiz bor, mana qurib turibdi jangillab. Mana ekranda nomerlarni qoldirib qo'yamiz, aloqaga chiqarasizlar. Mana gazobloklarimiz, xudo xohlasa, sifatlari yaxshi. Mana tepalari sal uvib qolgan, mana oralari qup quruq. Mana kungi yomg'ir qorda sal uvib qoldiyu, mana hozir yaxshi. Mana bitta zil mana yo'lga tushyapti. Quyish ishlari davom etyapti. Xudo xohlasa, mana ikkinchi zilni o'zi mana yuklashga mana bolalar tayyor edi. Mana ikkinchi zilimiz mana kelyapti. Mana bittasi to'ldi, ana u mana ustini hozir o'raydi, orqaga turib o'raydi. Mana 10lik перегородка larimiz ham bor. Mana o hormaydi. Mana 550 marka sementni quyyapmiz. Tosh sement, xudo xohlasa, qattiqliklari zo'r, hammasi качество lar yaxshi. Kimga qancha gazoblok kerak bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar, yurtdoshlar. Yoqsa layk, yoqmasa ham layk bosib qo'yaveringlar. E'tiboringlar uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.